Dasturimiz davom etadi. Bugun 19-iyul kuni ijtimoiy tarmoqlarda noxush xabar tarqaldi. Ya'ni MMA jangchisi, O'zbekiston MMA assotsiatsiyasi vitse-prezidenti Murod Xonto'rayev vafot etdi. Sportchimizning o'limiga avtohalokat sabab bo'lgan va bu hodisa Toshkent viloyatida sodir bo'lgan. Bugun ko'p hollarda o'lim bilan tugayotgan hodisalar aynan yo'llardagi avtoavariyalar natijasida yuzaga kelayotganligini aytib o'tish joiz. Asosiy sabab esa tezlik. MMA jangchisi, Osiyo ayig'i nomi bilan tanilgan sportchimiz Murod Xonto'rayevning vafoti ko'pchilik sport ixlosmandlariga yomon ta'sir qilgani bor gap. Xalqaro arenalarda yurtimiz sharafini himoya qilib kelayotgan umidli sportchimiz bilan sodir bo'lgan bu mudhish hodisa ko'pchilik haydovchilarimiz uchun bir saboq bo'lsa ajab emas. Hodisa bo'yicha Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati rahbari Bobur To'laganov xabar bergan. Chorbog' yo'nalishidan Toshkent shahar yo'nalishi bo'ylab harakatlanib ketayotgan BMW X5 rusumli transport vositasi o'z yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli transport vositasi bilan to'qnashuv sodir etadi. To'qnashuv natijasida X5 BMW rusumli transport vositasining haydovchisi rul boshqaruvini yo'qotib, yo'l chetidagi dala maydoniga kirib ag'darilib ketadi. Natijada BMW X5 rusumli avtomobil haydovchisi 1987-yilda tug'ilgan Murod Xonto'rayev voqea joyida vafot etgan va ushbu avtomobilda bo'lgan yana bir fuqaro tan jarohati bilan shifoxonaga olib ketilgan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Bo'stonliq tuman ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan dastlabki surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Ma'lumot uchun Murod Xonto'rayev 1987-yil 4-iyul kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Faoliyati davomida 15 ta jang o'tkazgan va ularning 12 tasida g'alabaga erishgan.